Men yana qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Men yana qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Qaytib aytaman birodarlar, hech kimni onasini haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Turdini onasini, siz Rahim Turdini qo'shningizdan orttirib olganmisiz, fohishamisiz siz? Rahim Turdini onasiga yozganman. Rahim Turdini onasini, siz Rahim Turdini qo'shningizdan orttirib olganmisiz, fohishamisiz siz? Ey Ahmad Firdavsiy, onang bilan zino qilishni to'xtat. Erkak bo'lsang, haqiqiy rujulating bo'lsa-chi, onasiga, ya'ni sakragan odamlar yoki Ahmad Firdavsiy, bo'ldi onanglarni tinch qo'yinglar. Onang bilan zino qilishni to'xtat. Bo'ldi onanglarni tinch qo'yinglar.